Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bugungi video roligim juda ham muhim bo'ladi, chunki aynan ichimdagi gaplarni gapirmoqchiman. Aynan bu video rolik YouTube'ga qiziqqan bolalar uchun, meni o'quvchilarim uchun, hozir o'qiyotgan bizning kursimizda yoki bo'lajakimdir ikkilanayotgan bo'lsa, mana shu video rolikni yozyapman. Hozir bu video rolikda hammasi o'yinlarga javob topasizlar. Men YouTube'ni boshlagan paytim informatsiyani juda ham ko'p joylardan qidirganman. Qanday qilib kanal ochish, qanday qilib materiallar qilish, qiz odamlarni e'tiboriga tushadigan video roliklar qilish. Shular haqida juda ko'p o'ylaganman. Juda ham ko'p vaqt yo'qotganman. Juda ham ko'p, nima desam bo'ladi, keraksiz informatsiyalarga ega bo'lganman. Hozirgi kunga mana shu mandan adashmasam kuniga 10-20 ta odam video blogger, qanaqa video blogger bo'lishini so'rab, mana SMS yozishadi. Вот, shuning uchun biz o'tirib komanda bilan aynan mana shu hammani savolga yechim topish maqsadida, men o'zim bilgan shu 3 yil, 4 yilda ichida o'rganib chiqqan hamma informatsiyani YouTube haqida video kursligi yozdik. Bunga bizni 1,5 oy vaqtimiz ketdi. Lekin Xudoga shukr, mana bugün kunga kelib 200 dan o'tib ketdi. Odamlar bizi kursimizni sotib olib o'qishyapti. Bundan juda ham faxrlanaman. Chunki gruppadagi bo'layotgan bir-biriga mehr-oqibat, bittasi nimagadir tushunmasa gruppada. Hozir gruppada ham 150 mingdan o'tib qoldik. Tushunmasa ham bir-biriga yordam berib o'rgatishyapti. Har biringlar bilan men faxrlanaman. Ishonmaysizlar, men kirib gruppadan boshidan o'qib chiqaman. Nima gaplar bo'lyapti, nima so'zlar bo'lyapti. Va shu gruppadagi bolalarni qanday desam bo'ladi, talantli bolalar yig'ilib qolganini ko'rib, bundan faqat ko'zim quvonadi. Nahotki bu bolalar kelajak, bu bolalar xudo xohlasa ko'rasizlar, YouTube'ni portlatadigan bolalar bo'ladi. Chunki men ulardagi potensialni sezyapman. To'g'ri, hozir ularni ichida bor shunaqangi, misol mana qanday qilib video rolik qilish, birinchi video rolik qilish eng qiyini. Kamera yongandan keyin avtomatik odam mandrajni ushlab qoladi. Men ham boshiga kamerani qo'ygan paytim nima gap gapirishim bilmaganman. Gapirmoqchi bo'lgan gapim esimdan chiqib qolgan. Men mana hozir tayyorgarlik ko'rdim, hozir gapiraman, lekin kamera shunday yonadimi, hamma gapim esimdan chiqib ketadi. Bunaqa narsalar bo'ladi. Hozirgi kunga mana yana bir rahmat deb qo'ymoqchiman hammaga. 400 mingdan o'tdik bu obunachilar. 400 ming kishi. Bu ham emas. Xudo xohlasa maqsadimiz million bo'lish. Bizga hozirgi kunda kameraga o'zimizni ichimizdagi gaplarni gapirish ozgina osonroq. Bu hammasi do'stlar opt. Opt atrofingizdagi sizni o'rab turgan insonlar. Biz oldimizga bir o'quvchi keldi. Rustam aka dedi, men o'sha vaqtida siz bir intervyuingizni ko'rganman. Bu intervyuni men 2 yil oldin olganman YouTube kanalimda. O'sha intervyuni ko'rib, men oldingizga kelmoqchi bo'lganman. O'sha paytda, strokada ishlaydigan bo'lar ekan, santexnika, qaqrat men ham santexnika bo'lganman. Santexnikada ishlaganman. Bo'lar ham santexnika ekan. Hozir ko'rib turibdi baribir. Yozing kimligingizni, men edim deb. O'sha payt atrofidagi bolalar aytishgan, ey, nima qilasan borib, shu ham ishmi yo boshqami deb yo'llan urishgan, oddiy qilib aytganda. Shu bola yana 2 yil umrini zoya ketkazdi. Hozir mana pandemiya bo'lganligi uchun qiynalib qoldi yo boshqa narsa. O'sha payt aytadi, 2 yil oldin men boshlaganimda hozir qanaqangdir podpishigim bo'lib, men shu YouTube'dan normalni daxlotga chiqardim, pul ishlardim deb menga aytyapti. Men aytdim, kursini sotib ol bo'lmasam, shu bemalol o'rganib chiqasan hamma narsani desam, yo'q ekan, men sizdan o'rganaman deb keldim deb bizga, oddiy qilib aytganda, 50 ming rublga o'sha bola o'rganyapti. O'zimiz bilan birga 50 ming rublga. Sankt-Peterburgda bo'lganligi uchun bizni oldimizga yuradi, biz ideya beramiz, hamma narsasini ko'rsatib tushuntiramiz. Aslarda, do'stlar, imkoniyat bu 2 ming rublga o'rganish. Ko'pchilik o'zi aytishi mumkinda 2 ming rubl qimmat. Odamlar 50 ming rubl o'rganyapti. Biz faqatgina YouTube'dan pul topishni o'rgatmaymiz, do'stlar. YouTube orqali o'zingizni o'zingiz rivojlantirishni ko'rsatamiz. YouTube orqali o'zingizni ichingizdagi ochilmagan talantlarni ochishini tushuntiramiz. Endi gapirsam gap ko'p, juda ham ko'p.
soğutlar yapışım mümkün. Lekin maksat hozirgi kunda aynan şu YouTube kursligimizde sotib olgan bolalar ichida mana şu telefonunu berdim. 17-inchi raqamda sertifikat olgan bolalarga telefonunu u bola Moskvada ekan. Moskvadan video rolik qilib yubordi. Tez kunda o'zimiz boramiz Moskvaga yoki pochta orqali berib yuboramiz. Hozir esa o'sha bolani eshitib ko'rsak bo'ladi. I undan keyin do'stlar yaxshilab o'tirib eshitinglar. Qolgan bizni shu kursimizni sotib olgan bolalar ham video rolik qilishdi. Kursdan vobshe-da nima olishgan? Men chest aytdim. Chestni menenalarda aytinglar. Kurs haqida fikringlar. Yaxshi, yomon farqi yo'q, hammasini qo'yaman dedim. Agar kamchiligimiz bo'lsa to'g'rilashga harakat qilamiz bu taraflarni. Hammasini chestni aytib yuborlar dedim. Bolalar video yuborishdi. Hozir video rolikda ham ko'ringlar. U bolalar do'stlar, aynan mana shu sizlardaqa bolalar, mana shu hozir mana siz ko'rib turibsiz, o'ylanyapsiz. Kursni olaymi, yo'qmi? Yoki blogger bo'laymi, yo'qmi? Do'stlar, blogger degani masxara boz emasdi. Ko'ryapsizlar, hozirgi kunda blogerlar seriozni ishlar qilishyapti. Pandemiya bo'ldi, hamma joy ishlamayapti. Bankrot hamma joy. Lekin YouTube zo'r ishlayapti. Hamma uyda YouTube ko'ryapti. Mana hamma biznesim o'ldi YouTube'dan tashqari. YouTube lekin 3 marta o'sdi. Men yana bir marta tushundim, amin bo'ldimki, onlayn proyektlar, mana shu YouTube, Instagram, TikTok, bular bu dishi. To'g'ri, 100 ta odam qiziqsa 100 tasi ham blogger bo'lmaydi. Faqat ichidagi o'rgangan, o'sadigan, o'z ustiga ishlaydigan bo'lsa blogger bo'ladi. Ha biz aynan mana shu motivatsiya beramiz. Va sizni mana shu bizda hozir gruppada 150 tadan ko'p bo'ldi odamlar. Mana shu gruppadagi bolalar hamma atrofizni o'rab turgan bolalar. Bular sizga o'xshagan odamlar. Mana shu bir-biriga ishonib, bir-birini qo'llab-quvvatlab, hali aytib o'tdim-ku. Forumda xudo xolosa 1000 ta odam bo'lsak, zo'r bo'ladi. Bir-birimizni qo'llaymiz, bir-birimizga promotorlar, layklar, podpiskalar do'stlar. Sobshchestvo. Xudo xolosa, men aytdim, avtomobilni ko'rib turibsizlar mana, Lada Largus avtomobilini, men o'quvchilarim o'rtasida kimgadir borib sovg'a qilaman shu narsani. Hammamiz yig'ilishamiz. Biz endi bir kak bittamiz hammamiz. Kursdoshimiz. Yo'q, sinfdosh, bir-birini nimada ham gruppada yozishyapti, kursdoshlar, sinfdoshlar. Vobshe aytyapman-ku, gruppadagi bo'lib o'tayotgan voqealarni ko'rib, vobshe dilim yayraydi, to'g'risini aytsam. Mana shu hammamiz kursdoshlar yig'ilishamiz hali. Kimdir tug'ilgan kuni bo'lsa yig'ilamiz. Yoki kimnidir qanaqangidir boshiga kulfat tushib qolsa bir-birimizga yordam qilamiz. Biz endi birgalikda o'samiz. Mana shu gruppaga sizlarni ham taklif qilaman, do'stlar. Buning uchun ko'p emas. 1990 rubl kursim mana YouTube'da o'rganish haqida. Bu kursni sotib olasizlar, do'stlar. Unga qo'shib qaranglar nechta bonuslarga. Birinchidan sobshchestvo, yangi do'stlar, networking, tanish bilishuv, qancha do'st orttirasizlar. Любой sferada do'stinglar bo'ladi. Xo't Moskvada kimdir ishsiz qolishi mumkin, bir-biriga yordam beriladi o'sha payt. Ikkinchisi, YouTube kanalingizga podpiska, promotor, layklar. Uchinchisi, siz noutbuk, telefon, moshina yutib olishingiz mumkin. Hozir yana biz o'ylab ko'rdik, telefon, noutbuklardan ko'ra ko'proq ish qurollarini berishga harakat qilamiz. Bu degani kameralar, kompyuterlar, mana shunaqa narsalar berishga harakat qilamiz biz o'quvchilarimizga sovg'a tariqasida. Uchinchidan do'stlar, o'sish, biz bilan birga o'sish, motivatsiya olish. Pul ishlash yo'llarini ko'rsatamiz. Mana shu 2000 rublga hozir olyapsizlar, lekin men va'da beraman, mana shu 2000 rublilarni sizlar chiqarib olasizlar. To'g'ri, sizlar bepul meni kursimda o'qiyotgan bo'lasizlar, bepul. Men va'da beraman shu narsaga. Ko'rasizlar. Aytayapman, hozir gapirsam prosta gaplarim juda ko'p, ko'payib ketadi, borgan sari gaplarim ko'payib ketadi. Ko'pchilik hozir so'rayapti ham, kommentarlarda o'qib qolyapman, opani shu iznasiyot qilib, tashavvur 3-chi darajadan tashavvur chiqqan opani ishi nima bo'lyapti? Bu masalada do'stlar tez kunda videolar chiqaramiz, ko'rasizlar nima bo'layotganini. Hammasi yaxshi, zo'r ketyapti. Shu Nodir degan bolani topdik. Kamirji degan qishloqdan ekan, Konyubodondan, Lenlabod Konyubodondan. Asrakulov Nodir Sotoqjonovich, 27.02.75 yil tug'ilgan.
Xullas, hamma-hamasını görürsüzlər dostlar, rəssamlarını vada verdi göstərişkə, lakin görəmsiz düşənbə günü hamas hal bölədi. Taksto, gap çözməyimiz, hozir kim telefonu yutuğan, o'sha bolanı qo'yib beramiz video roligini. Undan keyin sizga o'xshab mana shu mani kursimni sotib olib, shu hozirgi kunda kursdan nima o'rgandi, bolalarni o'zining fikrlarini qo'yib beramiz. Eshitasizlar, bir necha bolalar bo'ladi, bemalol oxirgacha eshitinglar va o'ylab ko'ringlar, balki sizlarga shu narsa kerakdir, balki yo'q. Agar sizga kerak bo'lmasa, siz hayotingizda hamma narsa yaxshi, sizning hayotingizni nima hamma narsa sizni qoniqtiradi, bemalol mazaq qilib yashayapsiz. Agar sizni hayotingizda nimadir qoniqtirmasa yoki tushunyapsizki, bo'ldi, boshqa buni yashash mumkin emas, biz kursimizni sotib oling va biz bilan birga o'sing. Kursni qanday qilib sotib olaman degan bolalarga telefon raqam bo'ladi. Oxirgacha qo'yib qo'yamiz shu videoni, mana hozir chiqdi telefon raqam. Video rolikni oxirgacha bo'ladi. Bemalol Telegramdan murojaat qilsanglar, qanday kurs sotib olish haqida sizlarga video rolik tashib beriladi yoki yordam beriladi. Nu, faqat Telegramdan do'stlar, chunki juda ham ko'p telefon bo'ladi. Telegramni yozsanglar, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, video rolikni ko'ramiz. 3-chi marta aytayapman. Ko'p gapirgim kelyapti, lekin hamma narsani me'yor bilan gapirgan yaxshi. Demak, video rolikni ko'ramiz. Assalomu alaykum hammaga. Men Bulimov Sanjarbek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Bo'yniq tumanida tug'ilganman. Hozirda Moskva shahridaman. Men Rustam Rahmonovning videolarini 3 yil mobaynida ko'rib beraman. Yaqinda onlayn maktab ochildi. Men onlayn maktabimda o'qib, sertifikat oldim. Уже birinchi rozgrishimda kecha Redmi Note 9 yutib oldim. Kimda kim blogger bo'laman desa, Rüstam akanın online maktabında okusun, YouTube'da örgansın, özge karaklı malumatlarda alsın. Benim özüm YouTube'da polunu öğrenip, özüme karaklı malumatlarda aldım. 1990 rubl evazige, hem ben YouTube'da örgendim, hem geçe telefon ütüp aldım. Selamun aleyküm, hammaga. Blogger bo'lishim oson emas ekan. Ikki martadan bori choshdan tarab keldi. Hali yozgan videoyim, uni yana boshqatdan jo'nataman deb udalik qilyapman. Boshqatdan hozir yozishga harakat qilaman. Endi montajni pahlavon o'zingiz professional sizga o'xshatarsiz-a bu joylarni chiqarmasangiz kerak. Men YouTube'ga anchadan beri qiziqardim. Shu YouTube'da o'zbek blogerlari chiqqandan boshlab qiziqqanman. Anchadan beri shu qolib ketyapti shu ish. Keyin bir mana shu karantin sababli ishsiz uyda o'tirganimizda shu ishni tugatib qo'yish, ya'ni shu ishni o'ylab yurgan ishimni qilib ko'rish maqsadida shu kanal ochdim. Qanaqa qilib kanal ochganimni o'zim ham bilmayman. Keyin bu kanalda rivojlanib ketmadi. Rivojlanib ketmagandan keyin bu kanalda keyin kakraz ashpaytda u tekin darslarni ko'rib, kitoblar o'qib, mana bu Zastavsi internet robotit na vas degan kitobni ham o'qidim, yana boshqa internet to'g'risida har xil ma'lumotlarni olib, YouTube kanalda ochishga qaror qildim. Ochdim, qanaqa qilib ochganimni o'zim ham bilmayman. Lekin bu kanal yurmadi, kanalning moti o'rta holida. Endi pahlavon siz bilasiz-ku. Keyin bu kanaldan rivojlanib ketmagandan keyin, siz Rustamjon, sizni anaqa podpischingizman, xullas o'sha nimani videoda ko'rib qoldim, u kakras kelayotgandi. Batta nima meni qiziqtirdi? Batta qiziqtirgan narsa, o'zimcha bilimim yetarli deb o'yladim. Qiziqtirgan narsa meni sabobshist va mana forum dedingizki, o'sha podpischiga yuborar ekanman dedimda, keyin shuni o'ylanib o'tirmas, sotib oldim. Ana xudoga shukr, afsus qilganim yo'q. U bilaman deb o'ylagan ekanman, umuman ko'p narsani bilmasdim ekan. Endi hozir fursatdan foydalanib rahmat aytmoqchiman. O'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Katta rahmat. Qisqa lo'nda juda ham dars zo'r, dars to'g'risida gapiradigan bo'lsangiz, dars juda ham o'zingiz aytganingizdek YouTube to'g'risida umuman savolinglar qolmaydi. Umuman savolim qolmadi mana hozir. Endi amaliy mashg'ulotga o'tdim. YouTube faoliyatimni mana sizlarning yordamlaringiz bilan
boshlash arafasidaman. Xohlasa kanalda ochib qo'ydim. Endi video joylashib qoldi. Montaj, boshqa darslar. Montaj, kistati montaj chiqsa, xohlasa u darslikni ham sotib olaman, o'rganaman. Nimaga deganda, hozir montajdan qiynalib turibman. Rahmat. Yaxshi narsani o'ylabsizlar. Timbo'li bitta hozir rozigirish ham qilyapsiz, bitta odamni kimdir shu sababli ham hunarli bo'lib qolyapti, ham mashina masalan qolganlar ham hech kim yutkizmaydi. Men bitta aytmoqchimanki, bitta siz aytgandek u qarmoqdi, u Robert Kiyosaki aytganman, adashmasam shu qarmoqdi haqiqatdan ham qarmoq sotib olgandek bo'lyapti. Biz baliq tutishni o'rgatib qo'ydingiz, yaqqa rahmat. O'sha payt har doim menga aytishardi, Rustam, och qo'ygan odamga baliq bermagin. Ertaga qorni to'ygandan keyin, baliq deb bo'lgandan keyin yana och qoladi, sendan yana baliq so'raydi. Lutchi och qolgan odamga qarmoq bergin. O'zi harakat qilib, baliqni o'zi tutib, o'zi yesin. O'zini kunini o'zi ko'rishi uchun. Puliga 2 marta, 5 martadan arzirkan, nechta xijolat bo'lib turib, sizga ko'pincha 1-2 videoda ko'rdim anaqa. Puliga arziydimi deb xijolat bo'lib turibsiz. Va vobshe orzon darsda, haqiqatan ham o'sha 40 mingga o'rgatardi deyapsiz-ku, 40 mingga ham arziydi. Nimaga deganda, oyiga 1000 dollardan topib turibman deyapsiz, undan tashqari boshqa anaqalar, endi baribir hamma narsa shu tirichiligiga pulga borib taqalgandan keyin zo'r puliga arziydi, deyapti, rahmat. Sotib olmoqchi bo'lganlarga tavsiya qilaman, anchadan beri menga o'xshab o'ylab shu ishni boshlamay yurganlarga tavsiya qilaman. Bu agar bu darslikni sotib olsangiz, shu haligi nima deydi, yurmay qolgan mashinani yurgizib oladi, bitadi, mashinaga o'xshab xullas yurib ketadi. Ashu kursda o'rganib chiqsangiz, boshlab olasiz aniq. Shu tavsiya qilaman. Barchaga assalomu alaykum. Men Rustam Rahmonovni onlayn Uztrend onlayn maktabini ozgina gapirib o'tmoqchiman. Darslik zo'r, ochig'ini aytaman. O'zim sotib olishdan oldin ozgina o'ylangandim, qanday bo'lar ekan, nima bo'lar ekan, nimani o'rgatar ekan, nimani ko'rsatar ekan deb qiziqsham bo'lardi. Darslik juda mukammal ishlashgan, zo'r ishlashibdi, maladiz. YouTube haqida qanaqa kimda qanaqa savol bo'lsa javob qolmaydi. Bir haftadan ichida barcha onlayn darsliklarni o'rganib chiqib, bemalol o'zingiz kanalingizni ochib, nastroyka qilib, YouTube'da qanday video joylash, qanday videolarni montaj qilish, hamma-hammasini o'rganish mumkin ekan. Onlayn darslikdan tashqari bu yerda Telegram grupasi ham bor ekan. Grupasiga hamma shu onlayn maktabdagilarni alohida bitta gruppaga tashlaydi ekan. U gruppada yana obsujdeniya bo'lar ekan o'zaro. Bu yerda yana qolgan savollarga onlayn sira-sira javob olaverasiz ekan. Bir haftadan ichida o'rganganlar qolganlarga o'rgatib ketaverar ekan. Zo'r yoqdi menga to'g'risi, zerik umuman yo'q. Har kuni har hamma bilan tanishasiz, bir-biringiz bilan gaplashasiz. Qanday nastroyka qiladi, mana boshqa mavzularda ham hamma-hamani umuman o'z telefonni nastroykalari internetda hamma narsani o'rgansa bo'lar ekan, o'rgandik. Zo'r, afsus qilmaysiz, to'g'risi. Sotib olishingizni tavsiya qilaman. Kimda kim qiziqsa, YouTube blogerlikka qiziqsa, shu onlayn darslikni sotib olinglar, ko'ringlar o'zingizlar, baho berasizlar. Menga lishni yoqdi. Gap yo'q. Hech qanaqa YouTube to'g'risida savol qolmadi. Menda doim undan-bundan so'rardim. Birini aytsa biriga tushunmaysiz, bu yerda odam ko'p, ko'pchilikka tashlanar ekan gruppaga. Biri bo'lmasa biri javobini aytaveradi. Qanday nastroyka qilish, YouTube'dan polni ichi ikkir-chikirlargacha o'rgatar ekan. Gap yo'q, lekin zo'r chiqibdi. Onlayn darslar Rustam Rahmonov, sizga alohida duši rahmat. Bolalar bilan, hamma bilan o'zaro ham gaplashyapmiz, lichkasida ham. Birorta odam hali men unga tushunmayapman, u bo'lmayapti-yu degan narsa yo'q. Hamma sirazi nima savoli bo'lsa javobini olyapti. Takshto
Qiziqqanlar bo'lsa sotib olinglar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Diyorbek. Andijanski deydi-yu. Ammo assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizlar hozirda mana Rustam Rahmonovni kanalini ko'rib tomosha qilyapsizlar. Azizlar, biz ham shu Rustam Rahmonovdan video kurslarını satıp oynadık ve bu video kurslardan biz ciddiyen çok malumatlar yege bulduk. Arzımagan pulga kımmat boğa malumatlar da satıp aldık. Ve bu satıp oynadığımızda hiç açan açılmayımız. Rustam Rahmonov video kurslarda bizge ciddiyen çok malumatlarını verdi. Noldan boşluğa YouTube kanalını işletiş, YouTube kandı açı şu sırlarını örgetti. Ve biz bu sırlarda bilgilerimizde cüdeye memnunuz. Oldum uzun bir kanalım bu arada Üspan'da. Bunu Nastro ülkeler getirirse ben düşünmezdim. Ve bu Rustam Rahmonov'da video açtılarını satıp alıp ben cüdeye çok malumatları ilgi buldum. Ve cüdeye Nastro ülkelerini doğrulayıp hem yokunu çok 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 iyi koyup oldum. Hazırda Üspan'da kanalını işletip bu arada yapalım. Ve bu video açtıktan biz düşünmeden derslerimizi Telegram'dan Ustrend kanalı açılıyor ve bu kanalda biz düşünmeyen joylarımızı Rustam Aka ve Pahlavan Aka düşündürüp borçladı. Düşünmeyen derslerimizi soruyordu, bu örgatı bu arada koldan kirlenince. Azizler, sizlerge maslahat bu video kursunu satıp alıyorlar ve satıp alıyorlar hiç kaçan açılmıyorsunuz. Biz safımız günden günge kengeyi bormakta. Assalamu alaikum, kadirde yurttaşlar. Bana bugün ben Muminov Mirzabek Ustrend online maktabı azası sıfatta gapiribman. Maktabga a'zo bo'ldim kecha. Xudo xolisa ishlarim, niyatlarim katta. Ishlarimni yo'lga qo'yib juda yaxshi blogger bo'lish niyatidaman. Hammangizga mana shu tilaklar tilab qolaman. Onlayn maktabga a'zo bo'ling. Hammangizga omad tilayman. Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Men sizlar bilan Artikov Amboz. Rustam akadan blogerlik, YouTube uchun blogerlik darsliklarini sotib oldim. Darsliklarda kamchilik yo'q, juda ham ajoyib tuzilgan. Bu yerda yana emotsiya beradigan rozigirish loyihasi, juda ham ajoyib. Keyin minus tomoni yo'q. Men o'ylagandim, blogerlik oson bo'ladi deb, to'g'risi endi to'g'risi bu ma'lumotlarni olgandan keyin oson deb hisoblamayman. Asosiysi kursdoshlarga omad, sog' bo'linglar. Rustam akaga kattakon rahmat. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Men Surxondaryo viloyatidanman. Ismim Bobur. Rustam Rahmonovning Ustrend online maktabidan YouTube darsiga oldim va sertifikatga ega bo'ldim. Darslik haqida to'xtaladigan bo'lsam, darslik menga juda ham yoqdi deb ayta olaman, chunki YouTube haqida to'liq ma'lumotga ega bo'ldim. Qanday akkaunt ochish, kanal ochish, kanalga shartli yasash, ichki nastroyka, tashqi nastroyka. Xullas, gapni qisqa qilib aytganda, ushbu darsligidan YouTube olami haqida to'liq ma'lumotga ega bo'ldim. Buning uchun esa Rustam Rahmonovga va Pahlavon Mirzayevga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Assalomu alaykum. Men G'ayrat Ahmedov, ya'ni yangi blogger. Blogger bo'lishimda maqsad o'zimni qiziqishim. Ikkinchisi bu Rustam Rahmonovdan sotib olgan onlayn darsligim. Buning uchun onlayn darslik uchun rahmat Rustam Rahmonovga. Siz ham blogger bo'lmoqchi bo'lsangiz, Rustam Rahmonov kanalidan oling va boshlang. U yerda zo'r-zo'r moshni-moshni darsliklar bor, kerakli ma'lumotlarga ega, o'zingiz uchun juda foydali blogger bo'laman degan, ya'ni yangi blogerlarga maktabi. Buning uchun men kattakon rahmat. Assalomu alaykum barcha hamkurslarim. Ustren maktabda o'qiyotgan barcha hammasiga o'zimni salomni yetkazaman. Ustren maktabga kirganimdan afsuslanmayman. Hammasi qoidaviy tushuntirilgan. Hammasi yaxshi tushuntirilgan. Ustren maktabdan xela narsa o'rgandim. Bundan afsuslanmayman. Assalomu alaykum hammaga. Juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Mana biz Rustam Rahmonovning onlayn darsliklarini sotib oldik. Bu darslikda o'zimizga kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Kelajakda blogger bo'laman degan insonlarga ham men tavsiya qilib qolardim. Bundan tashqari sizlarga 3 ta imkoniyat bo'ladi. Birinchi imkoniyat avtomobil yutib olish, ikkinchi imkoniyat telefon, uchinchi imkoniyat esa kompyuter. Agarda bu narsalar yutib olmagan taqdiringizda ham sizlar bilimga ega bo'lasizlar.
o'z omadingizni sinab ko'ringlar. Men bu darslikda o'zim bilmagandan barcha savollarga javob oldim. Assalomu alaykum, Strenddagi qadri baland qadrdonlar, yaxshimisizlar? Akalar, darslikka nima deysizlar? Darslik chetki bo'lgan ekan. Mana men o'qib chiqdim bir sutka bo'lni. Zo'r qisqa va londa hammasi ko'rsatib borilganda chetki chiqqan. Qanaqa qilsa kompyuterdan ochiladi, qanaqa qilsa telefondan ochiladi, prilojeniyalar hamma darslikka gap bo'lishi mumkin emas. Rustam aka, rahmat sizga shuncha odamlarni mana dars berib tayyorlab boryapsiz. Darsingizga gap yo'q aka. Rustam Rahmonov kanalida YouTube darsliklari sotib turibdi hozir. Men o'sha darsliklarni o'qib oldim. So'ng sizga sertifikat beradi. Sertifikatni olib turib siz rozgishda qatnashingiz mumkin. Ham rozgishda qatnashasiz, ham YouTube darsliklarini o'rganasiz, ham YouTube'da o'zingizga ish faoliyatingiz boshlaysiz, kanal ochasiz. Hozir men sizlarga o'zim sertifikat oldim. Videoning oxirida shuni qo'yib beraman. Hozir Rustam akamiz shu masalan 1000 ta sertifikat olgandan keyin hozir 100 ta sertifikat olindi. O'shandan keyin rozgirish bo'ladi. Rozgirishda qanday mashina qo'yilgan desangiz, bu Lada Largus mashinasi qo'yilganizlar. Ham siz YouTube darsligini sotib olishingiz mumkin va rozgirishda qatnashasiz va YouTube'da o'zingizni kanalingizni ochib ish faoliyatingizni boshlaysiz. Bu darslik sotib olish 2000 rubl. Juda arzon. Ham rozgirishda qatnashasiz, ham YouTube'da kanal ochib o'z ish faoliyatingizni boshlaysiz azizlar. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Mana bugun Rustam aka Rahmonov Ustrend onlayn darsligini sotib oldik. Ustrend onlayn darsligi bo'yicha sizlarga ozgina bo'lsa-da maslahat berib o'tmoqchiman. 3 ta videosini ko'rib bo'ldik. Shu darslik juda ham oson va sizlarga qulay tarzda sizga o'rgatib borar ekan Rustam aka Rahmonov. Rustam aka Rahmonovga minnatdorchilik bildirmoqchiman va dasturchilarga, administratorlarga. Shu darslikni sotib olganingizdan keyin sizga Telegram orqali o'zini gruppasini atpravit qilar ekan, shu gruppaga avtomatikki o'zingiz qo'shilasiz. Gruppaga qo'shilganingizdan keyin shu yerda darslikni sotib olgan video blogerliklar bor. U yerda 3 ta gruppa bo'lishi mumkin. Biz 1990 rubl darslik sotib olganmiz. Shu gruppaga qo'shildik mana Ustrend Shkub maktab darsligiga qo'shildik. Sizlar ham qo'shilinglar deb qolaman. Ustrend onlayn maktabini sotib olinglar, darsligini sotib olinglar. Mana do'stlar, bizning o'quvchilarning fikrlarini eshitinglar. Video roligi yoqqan bo'lsa like, kommentariya, podpiska omadinglarni bersang. Kuch birlikda biz bilan birga o'sing. Tog'ni urib talqon qilmoqchimisan? Unda boshla.